Hello emas, assalomu alaykum bo'ladi. Va alaykum assalom. Hello. Hello emas, assalomu alaykum bo'ladi deyapman senga. Kel bu yoqqa. Salomlashmaysizlarmi? Hello. Assalomu alaykum bo'ladi deyapman. E, Assalomu alaykum. Qandaysan, aka? Assalomu alaykum. Charchamaysizmi, aka? To'g'ri, yaxshimi? Jizzaxdan, aka. 8-kun bugun. Afg'oniston o'tasiz. Ha, inshaalloh, xudo xohlasa, aka. Alloh rozi bo'lsin. Ha, oq yo'l, aka. Salomat bo'ling. Buraya ketyapman. Inshaalloh, xudo. Ha, shunday. Va alaykum assalom. Bo'lar ekanku mana shu salomlashsa. Buraya ketyapman. Ha. Ketasizlarmi? Yo'q. Olib ketay. Joy bor sizlarga. Umraga. Sizlarga ham joy bor. Qani? Ikkalang Hasan Husanmisan? Aha. Bitta ham bir bitta ushlaysan, bitta ham bir bitta ushlaysan. Ketaverasanda. Bitta telefon qil. Ha? Nima? Skor bu, skor, o'ynama. Charchamayapsizlarmi? Yo'q. Nima qildilaring? O'qishdan chiqdilaringmi? Ha? O'qishdan chiqdilaringmi? Aha. Yaxshi yetib olinglar uyga. Mayli, xo'sh. Bo'pti, sog' salomat bo'linglar. Qayerdan kelyapsiz? Jizzaxdan. Shu gach velkda keldingizmi? Ha. Qancha velkda ketasizmi? Ha? To'xtamaysizmi? Charchamaysizmi? Dam olamanda kechqurun. Kechqurun dam olamanda. Qayerda dam olasiz? Endi Alloh ko'rsatdi qayerda dam olishni. Ha? Nasib qilgan joyda dam olamiz. Mayli, sog' bo'linglar. Kechqurun qayerda uxlaysiz? Ko'p bola-chaqa to'xtatyapti. Savol javob qiladi. Bir xillarga to'xtaymiz, bir xillar to'xtamaymiz. Bunday ajoyib bolajonlar. Hasan, Husan. Sani isming nima? Jamshid. Jamshid. Alijon. Alijon. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Salomat bo'linglar. Buni bilasizlarmi qayerda bayroqligini? O'zbekiston. Молодец, charchamanglar.